Steve Walsh Production hamda film Deltarian kinokompaniyalari mahsuloti. British Screen va Frank Cinema ishtirokida. Qadim zamonlarda maymunlar qabilasi zilzilalardan ko'p aziyat chekkan ekan. Maymunlar saltanati. Shu sabab ularning ba'zilari daraxtlar uchiga chiqib ketgan, boshqalari esa ildiz ostidan panoh topib, suv toshqini bosilguncha o'sha yerda jon saqlashibdi. Ssenariy mualliflari Norman Goodley va Jean-François Lagoni. Bastakör Aleksandr Despla. Shunday qilib, qabila ikkiga bo'linib ketibdi. Ularni bir-biridan vaqt, g'aflat va manmanlik ajratib turardi. Rejissyor Jean-François Lagoni. Sakrasan-chi. Kun bo'yi o'sha yerda o'tirolmaysan-ku. O'zingni qo'lga ol, buni uddalashing kerak. Qo'rqma. Bir, ikki, uch. Oldinda. Seni ham omading kelib qolar. O'zingni ko'rsatishing shartmidi? Menga qara. Seni nima ishing bor? Bas qilinglar, bugun Karkanak ma'ruza o'qiydi. Hadeb janjallashavermay borib, odob-axloq sabog'ini o'saysiz bo'lardi. Siz uchun har ishga tayyorman, oyijon. Men esa bormayman. O'tgan safar ukamni deb Karkanakdan gap eshitganman. Xafa bo'lma, o'zi Karkanakni esi joyida emas. Endi urushsangiz, o'zimni urishing deyman. Yura qol. Ehtiyot bo'linglar. Bir-biriga mutlaqo o'xshamaydi. Anarxiya! Menga yetib ol. Bo'la qol. Oy, ehtiyot bo'l. Bo'l. Bo'l tezroq. Qo'rqoq. Qimirlasang-chi? Nesingdan chaqqan Roman. Qani, bo'la qol tezroq. Sudralib kiyguningcha hamma qizlar meniki bo'ladi. Buyuk haqiqatni tan olmay ilojingiz yo'q. To'g'ri narsalarni bari u yerda. To'g'ri. Noto'g'ri, yomon narsalar esa pastda joylashgan. Noto'g'risi pastda. Ammo ba'zilar buni bila turib, o'sha pastdagi dahshatli olamga tushib ketay deyishadi. Shuni bilingki, yiqilib tushsangiz hech qachon qaytib yuqoriga chiqolmaysiz.
bizga tanlash imkoni berilgan. Bu dunyodagi har narsaning ikki tarafi bor. Xo'p, ana u moviy gul yaproqlari pastga o'sha dahshatli yovuz olamga to'kilyapti. Demak, ertami kechmi bu daraxt qurib bitadi. Gaplardan ko'ng nima deydi? Jumbitar. Daraxt mana shu gullar asrab turibdi. To'g'ri, to'g'ri. Dünya mana şu mavi güllerge okşaydı. Yaşlıları tepede, yamanları pasta. Şu bahis pasta düşmek. Bu buyruk, yoksa pşayman bulasız. Ustaz Karkanak, bir de savalım bu arada. Savalım? Savalga oran yok. Pasta şu çeli yamanlı gibi kayadan bulasız. Kim? O yerden hiç kim kaytıp çıkmadı mı? Tiliğini til yaramaz. Savalga oran yok dedim. Savalım ki uzun cevap tapamayın şekili. Bir gün paske çöp kuramam. Yok! Yok! Hammasını uz kuzum bilen korup gelip sizlerge aydı vermem. Bana kurasızlar. Fakat gene tepe değmez. Pastayam hayat bu. Hatta oddi ocağım bunge guvah. Oğazını uçar. Karkanak o şu pastaki dahşetli dünyadan ihtiyat bulinler dedi. Ama nege? Nega biz u yerga tusha olmaymiz? Nimadan qo'rqamiz? U yerda kim borligini ham bilmaymiz u. O'sha yoqqa tushmasang tura olmaysanmi? Juda qaysar ekansan. Kel, pastda nima borligini har yodingga sol qo'yay. Yerda sarracha yorug'lik yo'q. Hamma narsa panoga ketgan. Pastda noto'g'ri dunyo. Bu yer esa to'g'ri dunyo. O'g'itlarimga quloq tutmasangiz, holingiz xarob bo'ladi. O'sha o'lib dunyoga tushib qolishdan o'zi asrasin. O'zi asrasin. Endi uyingizga boringlar. Shoxlarni mahkam tutib yurish. Dodlaringdan chiqmasin. Bilasanmi, Gevin, qariyani hikoyasidan hech ham qo'rqqanim yo'q. Juda do'y yurakman degan, men esa etlarim jimirlab ketdi. Lofurganlarni jinim yoqtirmaydi. Hammasini o'zi o'ylab topgan. Qo'ysang shu gaplarni, ketdik. Yo'qsa yomg'irda yurib ketamiz. Ehtimol, lekin pastga tushib panaroq joy topsak ham bo'ladi. Hazillashdim. Anavi moviy gullar haqidagi gaplari esa g'irt yolg'on. Hay, Gavin, ona qara, pastda yorug'lik ko'rinyapti. Karkarak faqat tepada hayot bor degandi. Shoshmay tur, men pastroq tushib ko'raman. Esingizga keldimi? Nima qilyapsan? To'xta! Hazreti Ali'yle biz en saskı nüfusu istedik. Ular şu yerde buluşken. Sağ ol Aynel. Dostlarımız uzakta ketip kalmadan buluşlar gerek. Yine biraz yürüyelim. Hazreti Ali'yle. Yok, ben özüm. Olga! Atkın da!
Ezra! Olga! Barakalla yoldaş. Barakalla dostum. Bu sefer onu öldürüp koyayım dedin mi? Ha. Endi u taqdirdan qochib qutulib bo'lmasligiga iqror bo'ldi. Menimcha bugunga yetar. Tepada nima bo'lyapti? Vahimali chinqiriqlar. Qoynahoy yerda minglab och, yalang'och, haqiq va notavon mahluqlar bo'lsa kerak. Bir kun kelib ular qasrimizga hujum qilishmasa edi. Agar o'sha mahluqlar och, yalang'och, haqiq va notavon bo'lsa, ular bizga xavf sola olmaydi. Hazrat oliylari, mana bunga qaranglar. Bunisi bizga xavf sola olmasligi aniq. Ehtiyotsizlikning oqibati yomon bo'ladi. Uni gumdon qilish kerak. Nega endi axir u jonsiz-ku? Hozirgina qimirlaganday bo'ldi, ehtiyot bo'l, ishlab olishi mumkin. O'ldir uni. To'xta. Ismoil yashayversin. Hazrat oliylari, axir bu yovvoyi maxluq Vonku-ku. Uni o'ldirish kerak. Unga azor yetkazmay qasrga olib borib, yaxshi muomala qil. Tabibimiz ko'rib qo'ysin. Amringiz bosh ustiga. Qani, uni ko'tarib otlardan biriga mindiring. Shohni esi joyidami? Bunga qo'l tekkizadigan ahmoyo. Biror kasalni yuqtirib olishdan qo'rqyapsanmi? Ana bo'ldi. Menga ziyon yetmaydi deb umid qilaman. Buni qaraya, yer yuzida tush bilan ro'yo qorishib ketganga o'xshaydi. Naq mo'jizani o'zginasi. Lekin ba'zan sarobda g'oyib bo'ladi. Qaytib kelib seni u tarafga olib o'taman. Bu meni bir umrli orzuyim. Meni ya. Yaratgan zaminimizga shu balosini yuborgandan buyon yo'limiz yo'q. Ammo mana shu orzularsiz hayotni qizig'i bo'lmasdi. Jam. Olga! Hazrat oliyalar, qarang shafaq qanday chiroyli. Balki men bilan bog' aylangani chiqarsiz. U javob bermaydi. Adoyi tamom bo'lgan. Vaqtingiz behuda o'tkazma. Qarang, u nimadir demoqchi bo'lyapti. Sen bor yo'g'i cho'risan, shuni unutma. Malikaidagi o'zim g'amxo'rlik qilaman, yo'qol. Murabiya xonim, tinchlikmi o'zi? Cho'ri qiz Malika bilan gaplashmoqchi bo'ldi, o'rchan. Agar bunga yo'l qo'yganimda boshingiz baloga qolardi. Malikaga ko'z quloq bo'lib turing. Mana, doridan ko'proq beramiz. Qani Malikam? Mana buni iching. Yaxshi. Shohimizni qizi juda itoatkorda. Yeah.
Cenab Martin. Bilal Bey, bu ne geldi yine? Malike menge bir nima demoqchi bo'ldi. Ama ana u murabbiy, o'sha qari yarmog'iz meni haydab yubordi. Ishonchim komil, agar malikani men parvarish qilganimda... Yine, malika qattiq betob. Hatto tabiblar ham davolay olishmayapti. Sen qo'lingdan nima ham kelardi? Ana u murabbiy malikani bir baloga giriftor qiladi. Men u qari yarmog'izga ishonmayman. Qo'ysang-chi, Gina, sen yaxshi qizsan. Meni yordamchimsan, g'alamislik qilma. Bu g'alamislik emas. Boshingga balo orttirasan. Bu o'sha daraxtdan qulab tushgan yovvoyi maymunmi? Bir-birlarini ushlab qolishsa bo'lardi-ku, to'g'rimi? Unday qilishmasa kerak-da. Yana kim bilan deysan? Qarang-chi, unga teginib ko'rsam bo'ladimi? Albatta. Bu mahluqlar haqidagi mish-mishlarga ishonma. Aftidan juda baxtsiz ko'rinadi. Qarab tursan, sizga ham o'xshab ketadi-ya. Shuni ayta. Qo'llari, quloqlari va burni biznikidan farq qilmaydi. Bu yerda bir oydan buyon kechayu kunduz ishlayapmiz-ku, nima qurayotganimizni bilmaymiz. Buni qasrdagilar hal qilishadi. Men bilaman, bu uy shohning nabiralariga qurilyapti. Shohimiz juda saxovatlidi. Qizi ham juda mehribon. Jim, ana u pakana izg'ib yuribdi. Ko'rgani ko'zimga ularni Lord Chancellorga gap tashiydi. Lord Chancellor menga ham hech ham yoqmaydi. Saltanat uni qo'liga o'tishidan xudo asrasin. Dedi fosh, dedib keldingmi? Quruvchilar bilishmas ekan. Ammo men yangi xabar olib keldim. Shoh o'rmondan yovvoyi vulkovni olib ketdi. Uni o'ldirishni menga topshiring, iltimos. Juda laqmasanda, uni sendan oldin eshitganman. Menga yangi xabarlar kerak deb necha marta aytdim. Saltanatdagi eng ahmoq maymun sen bo'lsang kerak. Lekin men taslim bo'lmayman. Bu binoni qirol nima uchun qurdirayotganini bilmay qo'ymayman. Sen qonxo'r esa, istasang uni o'ldirishing mumkin. Tashakkur, milord. Tashakkur. Qirolni ishlaridan bexabar qolishga hech ham chidolmayman. Ammo bu hol uzoqqa cho'zilmaydi. Balki shu bois xalq meni qo'llab-quvvatlamas. Shunisi chatoqda. O'zing qo'llar. Voy, nega qo'rqib ketding? Senga sho'rva olib keldim. Katta iblis. Qani notanish yigit, sho'rvani ich. Qo'rqma, senga ozor yetkazmayman. Ko'zlarimga ishonmayman. Mendan qo'rqishni keragi yo'q. Men seni do'stingman. Qorning ochdir-a? Sen ich sho'rva. Ko'rinishcha kimiz? Yo'q, bu alost meni asir qilmoqchi. Juda mazali. Jonga tegin. Bir o'zing shu payt o'tiraver, tentak. Seni yolg'iz qoldiraman. Gaplarimga tushunmaysan. U dunyodagi eng chiroyli qiz. Men esa yovvoyi maxluqqa o'xshayman. Iya, buni qara-ya.
Ular iblis emas ekan-ku. Buni Gevinga aytish kerak. O'g'lim, sen endi meni yolg'iz bo'lamsan. Odatlarimizni bilasan. Pastga qulaganlar xotiramizdan butkul o'chirib tashlanadi. Sen ko'mni unutishing kerak. Endi o'zingni o'yla. İblis iskancasiga tushgani uchun hatto qichqira olmadi-yam. Gevin, u ajal sirtmog'iga tushdi. Bu vakiyet sizlerce sabah bulsun. Endi akılların kırıp kalardı böyleyman. Ama şunu bilin ki, iblisler ham anayi emez. Hazır seni çarayı yıkıp koyamam. Kintir etkenimizde karşılık kursatmadı. Şaraitki tez de maslaşmalı yaptı. Buram bir söz etsin, yaman bu maslı. Mesela rahmet digin. Rahmat, Gina. Nega avvalroq gapirmading? Yaxshiligingizga ishonch hosil qilishim kerak edi-da. O'sh ishonch hosil qildingmi? Buni his qildim. Mantiqqa asoslanmay fikr yuritsa-da, yuzli hodisalardan umumiy natija chiqaradi. Fikringizga qo'shilmayman. Nega endi? Negaki bu so'zlar nima ma'no anglatishini bilmayman. Hozir mutoyibaga moyillik hissi mavjud. Endi saboq berishni boshlaymiz. U nima o'zi? Qasrdagilarda yaxshi taassurot qoldirish uchun o'rganishing kerak bo'lgan bo'lmag'ur narsalar. Eng muhimi bu seni qirolga tanishtirishimiz uchun ham zarur. Qirolga? Ha, seni changalzordan qutqarib kelgan kishiga. Mayli, o'qiganim bo'lsin. Boshlaymiz tarbiyani. Ishlat do'stim miyani. Avval qasding rostla, o'zingni bizga mosla. Unut shohu shabbani, tepada yo'q hech ma'no. Siringni aytmaymiz fosh. Bizday bo'lasan, qardosh. Nazarga tushay desang, o'zingga berg e'tibor. Chiroyli bo'l, ko'rkli bo'l, yasangin misliki bor. Biz kabi bo'lmoq uchun harakat qil betinim. Shalpang quloqlaringni ko'rsatma aslo inim. Ban nasihat qilmang ko'p. Meni xirt ovsar deya. Undan ko'ra qushlarga bera qoling tarbiya. Olam na qadar go'zal, kerakmas o'zga so'zlar. Bu kitoblarni o'qi. Tarixni bilishing shart. Maymunlar kechmishini sinchiklab o'rgan albatta. Ko'rsatsang sabr bardosh, bizday bo'lasan qardosh. Juda ko'p yillar avval yerda boshlangan hayot. U seni o'ylagan kabi yassi emas. Aytay bor. Biz kabi bo'lmoq uchun bilimga berdim kuchi. Mana bu kutubxona. Hozir biz turgan joy. Xizmatkorlar pastda, bog'bonlar, oshpazlar va boshqalar bilan yashashadi. Mana bu qavatlar esa oliy tabaqa maymunlariga qarashli. Ular tuni kuni shoh huzurida bo'lishadi. U yoqqa kirishingni ko'ramas. Shoh minoraning eng tepasida yashaydi. Maymunlarning martabasi qanday aniqlanadi? Uyning balandligiga qarab. Demak, biz vonkovlar oliy tabaqa ekanmiz-da, axir daraxtlarning ichida yashaymiz-ku. Yaxshi gap aytding. Albatta, yulduzlar bizni olamchalik katta emas. Ehtimol ular kattadir, lekin shunchalik uzoqdaligidan kichik bo'lib tuyulsa kerak. Bu fikr hech xayolimga kelmagan edi. Shoh tavba. Sizlar mana shu suvda ichasizlarmi? Nima? Yo'q. U suvga qarg'ish tekkan. Ichki yoqda tursin, hatto qo'l urib ham bo'lmaydi. Faqat yomg'ir suvini ichish mumkin. Suzish ham mumkin emasmi? Hatto yaqiniga yo'lab ham bo'lmaydi. Ba'zilar buni Xudo bergan jazo deyishadi. Boshqalar esa suv ostida bahaybat mahluq yashaydi deydilar. Agar biz uni yo'qotib qo'ysak, qasrimizni yutib yuborarmiz. Karkana ham shunday degandi. Sizlar ham kim nima desa ishonaverarkansiz-da.
Ana bu nima? Buni labirint deydilar. O'ziga xos o'yin. Sen ana u yerdan hov ana u yergacha borishing kerak. Buni yosh bola ham qila oladi-ku. Qara. Nihoyat mitti mahluk himoyachilardan nari ketdi. Labirintga kirib uni tutib olaman. Unday emas. Bobongni rosa xafa qilding-da o'ziyam. Bechorani ishi chiqpakka chiqdi. Sen labirintni ichidan yurib, chiqish yo'lini topishing kerak. Hech kim majbur qilmasa ham? Bu sport deb ataladi. O'yin ishi vazifani ado etishdan huzurlanadi. Sababsiz aylanib yuraverishadimi? Mohiyat shundaki, huzur halovat olish uchun sabab axtarish shart emas. Tushunishga tushunmadim-u, ammo urinib ko'raman. Nimani urinib ko'rasan? Epladim. Uddaladim. Foydasiz ishni bajardim. Endi aqlli robot qoldimmi? Sen maymun, hali qo'limga tusharsan. Jinni voy, meni qo'rqitib yubording. Nima qilay, haqiqiy maymun shunaqa bo'ladi-da. Qara, quvona olmalar qizarib pishdi. Keyin ularni teramiz. Sen daraxtga chiqa olmaysan. Keyin o'rgatasan-da. Ehtiyot bo'l, jini. Pastga qarama. Qo'lingni ber. Ana, tepaga chiqib ol. Men buni uddaladim. Endi senga o'xshab daraxt ustida yura olaman. Birov qo'rqib qolmasin deb ish qilib. Ko'rsa nima? Chunki men laquman. Biz aqlliroqmiz. Sodda maymunlardan ajralib turamiz. Menchi? Sen sodda emassan. Sen yovvoyisan. Meni yovvoyi maymungina. Endi tutay degandim, ha? Lanat iblis! Himoyachilardan bir qadam uzoqlashmaydi, ha? Baribir tutmay qo'ymayman. Quloqlarini kesib, o'ziga yediraman. Qayerdasan, mitti mushukcha? Qayerdasan? Baba, baba, ko'ngilsizliklar yuz bersin. Lord Chancellor, Lord Chancellor, Lord Chancellor, Lord Chancellor. Bemani gaplarini eshitishga vaqtim yo'q. Harakatlanuvchi ajdaho u suvda yura oladi. Nimalarga valdirayapsan? Janob Martinning kutubxonasidan topgan narsamni ko'ring. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Axir suvga tegini bo'lmaydi-ku. Shoh bunga jur'at etolmaydi. Bordi-yu, urinib ko'rsa-chi. Ey Xudo, sotqinni hayoti bunchalar og'ir bo'lmasa. Ey Xudo, bu yovvoyi-ku. Kulgililigini. Dahshatli deng.
او بو یرگی کرشگی مناسب ایماز اخر او دیارلی یلانگوچ کو گپلار راز اکن دا حضرت عالیلاری حرمتلی سرای میمونلاری یاش کومنی سیزلرگی تنیشتریشدن اول ایتیشیم کرک کی اونین مناسب روشده کورینشی اوچون قولیمیزدن کلگن ایشی قیلدیک Kulağlarını bekitiş gerekliliğini o'rgatmabsiz de. Bu nima degan gap? Shoh huzuriga bu holatda kirish mumkin emas. Kechirasiz, og'aylar. Ana shu arzimas narsa siz uchun shunchalik muhimligini bilmayapman. Masalan sen, quloqlaringni nega bekitasan? Kimdandir uyalasanmi? Bu yoqqa kel. Ma'zur tutasiz, hazrati oliylar. Aytish lozimki, ko'm hali ko'p saboq olishi kerak. Uning quloqlardan boshqa ko'pgina muammolari ham bor edi. Shunga qaramay, ta'lim tarbiya jarayonidagi turli tajribalar davomida tug'ma xususiyatlari o'zgarib bordi. Nima? Nega bunaqa tovush chiqarding? Bu zerikish hayqirig'i, hazrat oliylari. Chehrangizdan ayon bo'lib turibdiki, siz ham juda zerikkansiz. Meni aytmasa ham bo'ladi. Biz hissiyotlarni ifoda etuvchi hayqiriqlarni bilmaymiz. Axir gap-so'zlarga shuncha vaqt sarflashni nima keragi bor? Yetar. Bu adatli samimiyat namunasi. Boshqacha aytganda, tabiiy sheva yolqini desa ham bo'ladi. Aytchikum, sizlarda sukunatni ifodalovchi hayqiriq ham bormi? Albatta bor. Nima uchun xalqingiz turli-tuman hayqiriqlardan foydalanadi? Bilasizmi, tepada uzundan uzoq gaplarga vaqt yo'q. Biz bir-birimizni zudlik bilan xalqdan ogoh etishimiz kerak. Hayqiriq esa buning eng yaxshi usulidir. Agar jahlim chiqsa, mana bunday hayqiraman. Qo'rqib ketsa, mana bunday. Quyosh bosh ko'targanda, mana bunday. Sevgilingizni ko'rganingizda esa, mana bunday. Lekin hammasi birdan ro'y berishi ham mumkin. Bu juda ajoyib-ku. O'ziga xos ifoda vositasi. Behuda so'zlarga vaqt sarflanmaydi. Yana qanday hayqiriqlar bor, ko'rsatib berchi. Bular qanday ma'nolarni anglatadi? Bu sevgi hayqirig'i. U sizda juda tabiiy chiqdi, shohim. Menimcha siz kimnidir sevib qo'ygansiz. Endi hammamiz birgalikda hayqiramiz. Bir, ikki, uch. Juda soz. Lord, qani bizga sadoqatingizni hayqiriq bilan ifoda etingchi? Sen bir ko'rsatib ber. Yaxshi. Qoyil chansel juda ishonarli chiqdi. Xudoyim, Lord chansel, Lord chansel. Lord chansel, Lord chansel, malika ketib qoldi. Yo'q, o'sha yerda. Ko'zlarim deyisholmayman. Bolaginam, azizam. Ota, u hammasini aytib beradi. Baribir nomimiz tarixda qoladi. Ota, men. Qo'y chaling. Yo'q. Thank you.
siz günah olmuşsun. Buran nima qilsan kechchi? Bu dahshat. Malik hushidan chiqdi. Ya qara, hushidan ketdi-ku. Azizam. Tez de bir yakka ki. Çok seni kurbağacı. O tepede. Bana kal. Beni kurmakçı o zaman siz Hazreti Ali'lerim. Seni uzun bir kızıkçı kılıp payılamakçılar. Kızıkçının vazifesi şahının kulunu alış. Keyfiyetini kurtar kum. Ta ki yüzümde tebessüm kayıtsın. Aks halda seni Changalzorga olib borib tashlashlarini buyuraman. U yerda sherga yem bo'lasan. Yo'q, bu menga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydi. Qizimni qanday davolasam ekan? Qarim meni xursand qildi. Yo'q, hazrat oliylar. Ma'zur tutasiz. Men hech bir sababsiz kulguli bo'la olmayman. Istaklaringni bajo keltiraman. Axir biron istaging bordir. Men bir bor akamni ko'rishni va unga tirik ekanimni aytishni istayman. Shu xolosmi? Men seni ortga, xalqing oldiga qaytarishim mumkin. Buni qara. Nima bu? Mening uchar mashinam. Uchar mashina? Qani chiqa qol. Mahkamroq ushla. Qo'rqma, seni parvoz sinovdan o'tkazamiz. Xavfli emasmi? Albatta xavfli. Ammo juda hayajonli ham. Bu yerdan hamma ko'rinadi. Sestra Poli! Ko'rding mi? Bu lu bor yo'g'i oddiy to'tiqush. Buni ko'rmagan ma'qul. Eshitmagan ham yaxshi. Gapirish ham kerak emas. Ajoyib kecha bo'ldi. Bu kim bo'ldi? Shoh masxara bo'zimi? Qayoqqa dev bo'lding? Seni uch kun ko'rmadim-a? Men boshqa narsa tayyorlayapman. Ular meni siz zerikib qolishadi. Qara. Nahotki sezmagan bo'lsang, ular seni yomon ko'rishadi. Bo'lmagan gap. Men ularni xursand qilyapman. U yoqni so'rasang, shoh yonida menga hech kim ham deyolmaydi. Tutvarışsa nima bo'lishini tasavvur qil. Qo'rqma, men juda erkin va chatdasman. Yur, yaxshi raqsga tushamiz. Unutdingmi, axir men oddiy cho'raman, raqs tushishim mumkin emas. Juda g'alati-ku. Shu yerda qolishimiz shart bo'lgandan keyin nima qilish kerak? Bir yayray dedim-da. Yayrayver, faqat kimsiz. Ana meni masxara bo'lsin. Shunday balandda arxonga osilib turibdi. Şaraptan kıyın. İçkerden haber ol ki. Thank you.
bitsin. Bu ne mesele? Hazreti Ali'yle karayın. Yanıgın. Ne var ya? Yanıgın. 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 Tavva, esi joydan bularni? Yong'inni sharob bilan o'chirib bo'larkan. Ko'ldan suv tashib kelish kerak. Bu haqida gapirmayam. Lanqovlar ko'l suvidan hazar qilishadi. Bunday bo'lsa, yaproqlarni olib uraveringlar. Qo'la qolinglar. Qani? Hazrat olilari. Ket. Hech kimni ko'rishni istamayman. Nima bo'ldi, oyim qiz? Endi qo'rqmay qoldingizmi? Ko'rmayapsanmi, ish qilyapman. Qochib qol, yo'qsa tutib olaman. Bo'ldi, bas qil. Ahmoqona o'yinlaring jonimga tegdi. O'z holimga qo'y. Jina, seni tushunolmay qoldim. Doim yoningda bo'lishingni istarding-ku. Agar bilsang, sendan ko'ra saroydagi maymunlar yaxshi. Ular bunaqa ablahlik qilishmaydi. Bilasanmi, Jina, menimcha sen rashk qilyapsan. Rashk qilyapman? Seni ham? Daraxtdan qulab tushgan, hech kimni va hech narsani tushunmaydigan masxaravoz maymunni rashk qilaman. Jina, qarat. Kel. O'sha dahshatli changalzoringga yo'qol. Jina. Seni ko'rgani ko'zim yo'q. Men seni sevaman. Sevaman. Oilamni etib tark, nega bosh olib ketdim? Qayg'u-g'amga bo'lib qolib, o'zimni sarson etdim. Uyda akam va onam, mendan olar xavotir, men aslimga qaytaman. Qadrli o'z qiyofam. Qiyoqlarga qayta men boqmayman, yo'q qiyoq ham. Make up your mind, don't stare at the moon so. That's when I know I will always be a rainbow. Free as a bird, to sing, to sigh. My heart is so high in the sky.
Bu kanakası. Kim bu? Murabiyaku, o bu yerde ne makul yaptı? Aileyin bağlıya kalkması mı sen değil mi? Yok şahım. Onda emez. Korkma kum, sen asir emezsin. Eğer istesen iyiyince kayıtçıyım mümkün. Ama ben sensiz yerim, olur mu? Yok şahım, siz bilen yine bir müddet kalışka karar kıldım. Gide sağız, sensiz kasrımız huvullak kazanırlar. Aytmakçı, yarın geçesi bu yerde ne makliyapsız? Hayatım astın üstün bulup gitken. Kızım betap, arzularım armağan geldengen. Saray fitnelerden tuyup gittim. Lankavu halkı legember dor ve dengese. Ularda icabi hususiyetlerini şekillendiriş anlısın maha. Şunarlı, nefret ki Lankavu saltanatının birer yakış tarafı bu mese. Uziz bir öyle kuruyun. O işe mi lazımlar, hizmetkarlar, saray hanımları, ziyafetler, mülazımetlerine kimge gerek var? Baş izge bala arttırıp, endi uzlaringiz kutul alma, yürüp sizler. Sen haktırsan ihtimal, ama sen bizni kanunlarını bilmeysen de. Eğer atrafta ruh veriyetken vakaylar kanun bosa, bunu vanku ularan bilişedi. Takdirden kaçıp kutulup bulmaydı. Sizler çıda galet yekensizler. Yağmur suyunu tomchilab yig'ib o'tirasizlar-u, qo'l ostingizdagi ulkan ko'ldan foydalanmaysiz. Daraxtga tirmashib chiqolmaysiz. Allaqanday kiyim boshlarni kiyib maqtanasiz-u, o'z quloqlaringizdan uyalasiz. Menimcha yo'lbars ham sizlardan aqlliroq bo'lsa kerak. Yuring. Bu yerda yana biroz o'tirsangiz kasal bo'lib qolishingiz mumkin. Lanko ahlige nama. Biz bebas Lanko ularge nafret bilen karışadı. Bu kabilemiz tarihdegi misilsiz dağdır. Kuda ham bizge agahlantırış vardı. Osmandan yağayatken bana bu ak parçalarını koruyor. Şahımız gese bağırdı. O masuliyetsiz maymun. Ana o kelgini maskarabaz bilen kongül yazıştan boşamaydı. Maskarabazını canı temirden. Bu bazımı camşit, mayşet paraslik, şahımızın hudbirliğinden darak şeymez mi? Şahımız. Yok. Bunge cüret et olmayınmez. Yok. Bana cevap ham tayyor. Uşbu namada saray danışmakları şahını tahttan çürüş kirakliğini yazışken. Hayır. Yaşasın. Kim? Kim saltanatını başkaradı? Haydi, ne makleylik? Tahtını Malik'e gelleydi. Malik'e! Malik'e? Malik'e? Kanun bu işe, tahtını Malik'e aydı egelleşi lazım. Bırak, hazır Malik'e bir tahtı.
Şu sebep Şah'nın o'rinbosari bo'lganim uchun boshqaruvni o'z qo'limga olaman. Malika sog'ayib ketguncha albatta. Marhamat, imzo chekvoringlar. Hazrat oliylari! Hazrat oliylari! Nima gap? Masxara bor. Hazrat oliylari, buni ko'ring. Ehtiyot bo'ling. U juda sirpanchiq. Juda g'aroyib-ku. Bunaqasini birinchi ko'rishim. Bu nima o'zi, sen bilasanmi? Bizda tez-tez shunaqa bo'lib turadi. Vonko ular buni qor deb atashadi. Mana men. Hali keldik shohim. Yashang. Barakalla. Lankau halkı, ve nihayet biz kütken anlar yetip geldi. Ayrımlarınız bunun başımızda bitken bala de böyleysiz. Lekin şunday bulganda sarayımız ve bütün saltanatımız alla kaçan yer bilen bitti bulardı. Ama Xudo istagan paytimizda bosib o'ta olishimiz uchun la'nati ko'l yuzini sovuq va yarqiroq ko'rpa bilan qopladi. Biz orzu qilgan manzil sari yo'l ochildi. Men sizlarni yangi olamga yetaklayman. Bu yerda yangi saltanat barpo etamiz. Yo'llab malikani zaharladim, shohni badnom qildim, hammasi zoye ketdi. Ko'p yillardan beri tilimni tishlab kelaman, endi payti keldiganimda nima bo'lyapti o'zi? Payti keldi, ammo shohimizning payti keldi. U tariximizning buyuk qahramoniga aylanadi. Nima? Endi uni taxtdan tushira olmaymiz. Yo'qol, ko'zimdan. Abloh! Bunga qanday chidayman? Taskinday bo'lgani yaxshi. Yo'g'i, ehtiyot bo'lgin. Qo'ysang-chi, daraxtdan qulab tushgan badbaxt yovvoyi maymunga achinib nima qilasan? Bas qil. Senga befarq emasligimni yaxshi bilasan-ku. Agar bu gapni bir-birimizga aytganimizda urushib qolmagan bo'lardik. Azizam Jina. Oh, yo'q. Lord Chancellor, shoh odamlarni falokatga yetaklayapti. Uni to'xtatish kerak.
Menga quloq soling. Gapim rost. Ko'l ustidagimiz ko'p kichikamaydi. U erib ketadi. Erib ketadi deganda nimani nazarda tutyapsan? Muzni milg'ol. Muz suvga aylanadi. Shoh va unga ergashganlar halok bo'lishadi. Buni menga aytib to'g'ri qilding. Ammo rost kechikding. Ular ancha olislab ketishdi. Juda achinarli hol. Shunday emasmi? Tetiklashtirar ekan. Bugun miyang har qachongidan ko'ra ko'proq foyda berdi. O'tiraman, shoshilmang. G'alabani sharaflashga hali erta. Yo'q. Bu daqiqalarni ozmuncha kutdimmi? Meni tinch qo'y. Qo'yding, qo'y. Mayli. Aytasan. Tamam bo'ldik. Qo'lingdagini qo'yda, jona. Uchun ayollik lozim. Ustomon bo'lsang, ko'p turib lozim. Taxtni olish uchun har nega shayman. Faqat o'zimni o'ylab yashayman. Eng qudratli va eng mehribon shoh. Hammadan ustun, hammadan boyroq. O'zim bo'laman, davron suraman. When I
git yaramaz kız. Bırak biraz. Toktatını. Toktat. Stop akara. Toktatını. Hazır. Hazır. Hey bir yaklar. Bir yaklar. Hatırlar. Bırak al. Esra. Yerden biri ise Basya'mı fakine aklıda o çıktı. Bilal. Yaramaz kız kırma. Bunu kıdırıp geldi. Ay yaramaz kız. Bol geçiş değil mi? Deyip kaldı bu şaşma. Kum. Bu sen misin? Kum. Aman sizler. Koyarlar kanı. Jina. Fakat ikilerimiz kaldık. Şah ve koyanlar halat buluşkeni ki şu an kim gelmeyecekti. Sarayda uğurtsiz gazeten şah tacını ki işke şeylerip durdu. Keç bu masla maliken topşunuz geri. Yürüyler tez rok. Yürüyler. İblis vonkou devar geçirmeşmiş ki yafta. O cahudigar karakter. Cahudigar. Sindaram o cahudigar. Başımız güçten külfetlerge kuş abatça. Haray. Yavuz kişilerden bir kozu aman kalıp. Yendi bizi kale katıl yafta. Harayla. Bunu öldüremez. Malike gayet boktu. Bunu mu? Doğru yemez elbette. Yoksa allakacan tüzelip gitken bulardı. Tohtu. Şimdi düşündüm. Ana okunu murabbiye ormanda yapraklar derip yürüdü. Ne malardı yapsan? Ben o şey yapraklarını bile bak. Aldılar korken ben. Göklerinde düşün olma yapma. Şundurup yapın. Onu kanday davalaşını bile mi? Bizi dünya ana o darah kok şeydi. Yakşı bargileri yukarıda, yamanları pasta. Ha, zıddı zaharını kayırdığını topuş mümkünlüğünü bilemem. Sen ise malikeni topup, onge koz kulağı boptur, hop mu? Hop, uzak kop gitme. Hani yürüyler. Ana o. Ay yaramaz çoğundu ya. Ağzı tutu olamaz seni. Yaramaz, koç olmaysa. O şey daraq şu asrafta buluş gerek. Yaxşı kureliçe. Bula kol.
Xudoga shukr. Mahkam ravishda. Nahotki bu sen bo'lsang, ko'zlarimga ishonmayman. Oyim yaxshimilar? Avvaliga seni o'ldi deb hisoblagandilar. Endi esa bunga ishonish qiyin. Ammo seni kelganingni ko'rmay turib sezdilar. Bu nima? Uski kiyim. Oyim bilan keyin ko'rishaman. Nima? Uyga bormoqchimisan? Yo'q, Gavin. Keyin tushuntirib beraman. Meni sog'omonligimni oyimga aytib qo'y. Xo'pmi? Endi shundayligingcha qolaverasanmi? Kim biladi deysan? Tezroq qaytib kel. Malikani hoziroq dumdon qilish kerak. Qolgan zaharni barini olib keldim. Bundan hamma norozi bo'ladi. Sen nimani bilarding? Hammaga yoqadigan qilib dafn marosimini o'tkazamiz. Qayg'uli xabarni e'lon qilganimdan so'ng menga toz kiydirdi. Bu tezak qush buncha chirqillab qoldi. So'nggi bor og'ingizni oching. Iching, malikam. Bo'la qoling. Juda mazali dori tayyorlabsiz xonim. O'zingizdan bir tepa ko'ring. O'lib qolasiz. O'lmaydi. U xuddi yo'lbarsdek kuchli. Ammo bir muddat bu dahshatli yalmog'izdan xalos bo'lamiz. Ko'p izlagan narsasini topadi va vaqtida yetib keladi deb umid qilamiz. Yolg'onchi, qalla, sotqin. Yana o'sha iblisni bu safar qochib qutula olmaydi. To'xtanglar. Malika. Kom to'g'ri aytdi Sebastian. Sen sotqinsan. Rejalaring chippakka chiqdi. Jina va uning do'sti Komga rahmat. Endi men salomatman va saltanatni boshqarishga tayyorman. Yashasin qirolicha! Yashasin qirolicha! Qabilasiga bosh bo'la olaman. Boshingizga tushgan kulfatlardan xabardorman. To'g'ri yo'l tanlab olishimiz uchun vaqt kerak bo'ladi. Avvalambor, ko'lni narigi tarafi yaxshiroq degan fikrni unutinglar. Maymunlar vatani shu yer. Biz o'z zaminimizni bullatishimiz kerak. Xom xayol va bid'atni unutaylik. Avvallari Vonkou qabilasidan qo'rqardik.
Ammo o'sha qabila a'zosi meni hayotimni saqlab qoldi. Bizga vunklardan ham, lanklardan ham ko'p narsa meros bo'lib qolgan. Biroq vaqt bizni ajratib qo'ydi. Endi yana birlashishimiz kerak. Maymunlar avlodini saqlab qolish uchun, kelajak hayot uchun shunday qilishimiz lozim. Shuni yodda tutingki, hamma yaxshi narsalar tepada, yomonlari esa pastda. Uyga ketayotganingizda shoxlarni mahkam tuting. Vurmasin. Yapımı tüketmezden kayakı ket yapsınlar. Kaytınlar. Toktaylar dedim. Kaytınlar. Bu uşa. Kom kayt geldi. Kayt geldi. Was easy to...